zamonamizga nisbatan yaqin bo'lgani va xalqimizning bugungi holatiga ma'lum darajada ta'sir ko'rsatgani sababli Rossiya imperiyasining O'rta Osiyoni bosib olish voqeasi haqida ko'plab o'zbeklar hech bo'lmaganda bir marta qiziqib ma'lumot olishga harakat qilgan bo'lishi mumkin deb o'ylayman. Agarda bunday bo'lmagan taqdirda ham men bilgan doirada bu hodisa haqida oz bo'lsa-da tasavvurga ega bo'lgan ayrim insonlar yurtimiz o'sha davrda o'zaro kurashib kelgan uch xonlikka bo'linib ketgani sababli rus istilosi amalga oshganini ta'kidlashadi. Shuningdek, agar bu xonliklar o'zaro birlashib umumiy dushmanga qarshi kurashganida ruslarni mag'lub etishlari mumkin edi degan fikrlar ham uchrab turadi. Biroq ba'zi insonlarda paydo bo'lgan bu qarash mening nazarimda ko'proq imkonsiz xayolga o'xshaydi. Chunki uch qismga bo'linib ketgan xonliklar o'z ichida ham to'liq va barqaror markaziy hokimiyatni shakllantira olmagan bir sharoitda mustahkam harbiy ittifoq tuzishlari nihoyatda qiyin edi. Bunday vaziyatni go'yo qari tishsiz qolgan uch bo'rining katta va yosh ayiqni yengishga urinishiga o'xshatishimiz mumkin. Negaki 19-asrning birinchi yarmida Usmonli imperiyasi va Qojar Eroni kabi davlatlarni bir necha bor mag'lub etgan Rossiya imperiyasi qudratli davlatni, hatto muntazam qo'shinni ham to'liq shakllantira olmagan Turkiston davlatlari yengishi ochig'i menga deyarli imkonsizdek ko'rinadi. Video davomida Turkiston xonliklarining 19-asrga kelib qanchalik qoloq, tarqoq yoki zamonidan ortda qolgan davlatlar bo'lganini shunchaki tasvirlab berishni emas, balki aynan shu qoloqlik, tarqoqlik qanday yuzaga kelgani hamda nega biz dunyodagi o'zgarishlarni qabul qila olmaganligimizning sabablarini tushuntirishga harakat qilaman. Ya'ni bu yerda asosiy maqsad so'nggi o'rta asrlar davridagi Turkiston tarixining faqat tashqi ko'rinishini emas, balki uning ichki mohiyatini yoritishdir. Ibn Xaldun ta'kidlaganidek, tarixning asl ma'nosi mulohaza yuritish va haqiqatni anglashga intilishdan iborat. Ya'ni tarix faqat voqealarni sanab o'tish emas, balki sodir bo'lgan hodisalarni tahlil qilish, ularning qanday va nima sababdan ro'y berganini o'rganishni ham talab qiladi. O'rta asrlarda dunyoni larzaga solgan, imperiyalar qurib imperiyalar qulatgan shonli turkiy o'zbek ajdodlarimiz nega 17-18-asrlarga kelib sobiq prezidentimiz Islom Karimov aytganlaridek o'sha choqqacha erishgan yuksalish darajasidan pasayib ketdi? Islom Karimov o'rtaga tashlagan bu savol aminmanki mustaqillikka erishganimizdan keyin butun o'zbek xalqining ko'pchiligi umrida hech bo'lmaganda bir marta o'ylab ko'rgan savollardan biri bo'lsa kerak. Bu savolning javobi asosan o'sha davrdagi o'zbek jamiyatining ijtimoiy-iqtisodiy hayoti qanday shaklda rivojlanganini tushunishda yotadi. Negaki har qanday davlat hayotida avval iqtisod, so'ng siyosat keladi. Davlat qisqa qilib aytganda o'z hududi ichida insonlarning tinch va xotirjam tirikchilik qilishi uchun tartib, intizomni ta'minlaydi. Fuqarolar esa shu tartibni saqlab turgani uchun davlatga soliq to'laydi. Insonlarning tirikchilik manbalari, ya'ni xo'jalik yuritish shakllari asosan ikki turga bo'linadi. Ko'chmanchi va o'troq turmush tarziga. Ko'chmanchi xalqlar odatda chorvachilik bilan shug'ullanib, mol qo'ylarini boqish uchun yozgi va qishki yaylovlar tizimida ko'chib yurishgan. O'troq xalqlar esa asosan dehqonchilik bilan shug'ullanib, ekin ekish va hosil yetishtirish mumkin bo'lgan yerlarni o'zlashtirib, shu hududlarda muqim yashashgan. Bu ikki turdagi iqtisodiy faoliyat jamiyatning ijtimoiy hayotini ham turlicha shakllantirgan. O'troq jamiyatlarda mulkchilikning rivojlanishi, ishlab chiqarishning murakkablashishiga, kasblarning bo'linishiga olib keladi. Natijada iste'mol mahsulotlari ko'payib, hayot nisbatan qulayroq sharoitga ega bo'ladi. Mashhur tarixchi va mutafakkir Ibn Xaldun o'z asarlarida o'troq aholi qulay turmushga odatlanganidan so'ng o'z xavfsizligini ta'minlash vazifasini hukumat zimmasiga topshirishni yozadi. Ular qal'a va devorlar bilan himoyalangan shaharlar ichida yashab, o'zlarini
xavfsiz his etib, nisbatan xotirjam hayot kechirishadi. Ko'chmanchi aholi esa chorvalarni o'qish bilan band bo'lgani uchun ko'pincha keng dashtlarda, jamiyat markazlaridan uzoqda yashaydi. Ular yil davomida chorvasi ortidan yoz-u qish ko'chib yurishadi. Ibn Xaldun ta'kidlaganidek, ko'chmanchilar devorlar ortida yashirinib o'tirish imkoniga ega bo'lmagani uchun doimo o'zlarini himoya qilishga majbur bo'lishgan. Shu sababli ular ko'pincha ot ustida, qo'llarida qurol bilan yurishga odatlangan jangovar jamiyat sifatida shakllangan. Demak, 16-asr boshlarida Muhammad Shayboniyxon Sharqiy dasht Qipchoqda yashagan ko'chmanchi o'zbek ulusini birlashtirib, bir vaqtlar Temuriylar davlati tasarrufida bo'lgan Movarounnahr, Farg'ona vodiysi, Toshkent, Xorazm, Balx va Badaxshon hududlarini egallab olgach, bu yerlarga ko'chmanchi o'zbek qabilalarini joylashtiradi. Shu tariqa G'arbiy Turkiston hududiga Shayboniylar boshchiligidagi ko'chmanchi o'zbek urug'lari kirib kelib, 17-asr boshlariga qadar yarim ko'chmanchi o'troq turkiy hamda tojik aholisi bilan aralashib ketdi. O'rta Osiyodagi o'troq turmush tarzining ijtimoiy-iqtisodiy ko'rinishi esa asosan so'nggi antik davrdayoq shakllana boshlagan edi. Milodiy 2-4-asrlarda Amudaryo va Sirdaryo oralig'ida yashagan shimoli-sharqiy Eronning xalqlar, Do'g'diylar, Xorazmiylar, Baxtariylar, Choch va Farg'ona aholisi orasida unumdor yerlar hamda suv taqsimoti ustidan nazoratni qo'lga kiritgan qabila boshliqlari va ishbilarmon qatlam vakillari qishloq aholisi ustidan katta ta'sir o'tkazish imkoniyatiga ega bo'lgan edilar. Natijada mulkiy tabaqalanish kuchayib, jamiyatda bir nechta ijtimoiy qatlamlar shakllanadi. Ular yirik yer mulk egalari bo'lgan mulkdor zodagonlar, umumiy yerda mehnat qiluvchi erkin ziroatchilar, dehqonlarga qaram bo'lgan ishchilar hamda dehqon xo'jaliklarini tashqi hujumlardan himoya qilish, ichki tartib intizomni saqlashga xizmat qilgan maxsus harbiy guruhlardan iborat edi. Ana shu jarayonlar natijasida mintaqaning dehqonchilik rivojlangan viloyatlarida o'nlab mahalliy hokimliklar shakllanib, vaqt o'tishi bilan ularning yiriklash jarayoni sodir bo'la boshladi. Oltoy, Janubiy Sibir va Yettisuv hududlarida yashagan ko'chmanchi turk xalqlarida davlatchilikning shakllanishi antik davr boshlariga to'g'ri keladi. Miloddan avvalgi 3-asrda tashkil topgan Buyuk Hun davlati Oltoy turk xalqlarining harbiy ittifoq asosida paydo bo'lgan edi. Xitoy bilan olib borilgan urushlar natijasida qo'lga kiritilgan o'ljalar, qabila boshliqlari va harbiy sardorlarning boyishiga, jamiyatda esa mulkiy tabaqalanish hamda zodagon qatlamning shakllanishiga olib keladi. Milodiy 3-asrga kelib, Hun davlati Han imperiyasi va Sianbey davlati bosimi ostida parchalanadi. Uning tarkibidagi qabilalar g'arb va janubga ko'chib, Yevropa hamda O'rta Sharqda yangi davlatlar barpo etadilar. 6-asrda esa Ashina sulolasi boshchiligidagi turk xoqonligi tashkil topib, Manjuriyadan Qrimgacha cho'zilgan ulkan hududlarni nazorat qildi. Bu kabi davlatlar asosan harbiy qabila ittifoqiga tayangan bo'lib, iqtisodiy daromadlari Bobiy xalqlardan olinadigan boj hamda Ipak yo'li savdosidan tushgan soliqlarga asoslangan edi. 4-8-asrlar oralig'ida turk davlatlari Vizantiya imperiyasi, Sosoniylar va Han imperiyasi bosimi ostida parchalanib ketdi. Biroq 8-9-asrlarda Orol dengizi va Yettisuv hududlariga ko'chib kelgan Qarluq va O'g'iz qabilalari Somoniylar davlati ta'sirida 10-asrga kelib islomni qabul qildilar. Somoniylar davlati zaiflashgach, Qarluq va O'g'izlar janubga ko'chishni boshlashdi. 11-13-asrlarda ular Chek Osiyo va Yaqin Sharqdan Hindiston yarim oroligacha bo'lgan hududlarda davlatlar barpo etdilar. Bu davrga kelib turkiy ko'chmanchilar endi faqat boj olish bilan cheklanmay, zabt etilgan hududlarga joylashib, ularni bevosita boshqarishga o'tdilar. Markaziy hokimiyatini mustahkamlash uchun hukmdorlar qo'shinlarini shu hududlarda saqlab turdilar. Shu sababli Qoraxoniylar davlat va Saljuqiylar davlati davrida harbiy xizmat evaziga turk amaldorlarga iqto deb atalgan yer mulklar berish tizimi joriy qilindi. Iqto o'rta asrlarda Movarounnahr, Yaqin Sharq va O'rta Sharq hududlarida hukmdor tomonidan xizmati evaziga beriladigan yer yoki viloyat bo'lib, uning egasi iqtodor deb atalgan. Bu qatlam 7-asr oxiridagi arab manbalarida uchraydi. Yer davlat mulki
hisoblangani sababli hukmdor uni istalgan payt qaytarib olib boshqasiga berishi mumkin edi. 1-asrdan boshlab esa iqtidor asta-sekin xususiy mulkka aylanib, iqtidorlar bu yerlardan yig'iladigan soliqlarning bir qismini yoki barchasini o'zlashtirish huquqiga ega bo'la boshladilar. 9-13-asrlarda iqtidor tizimi Movarounnahr va Eron, ayniqsa Saljuqiylar davlati, Qoraxoniylar davlati va Ulakiylar davlati davrida keng tarqaldi. Mo'g'ullar kelishi bilan bu tizim Suyurg'ol nomi bilan davom etdi va xizmat evaziga berilgan yerlar merosiy tus ola boshladi. Amir Temur va Temuriylar davlati davrida Suyurg'ol tizimi yanada kengaydi. Uning egalariga daromad yig'ish va mahalliy boshqaruv huquqlari berildi. Shayboniylar davlati davrida bu tizim Temuriylar an'anasi sifatida davom etdi. Yirik urug' beklari, harbiy amirlar, aslola a'zolari Suyurg'ol egasi bo'lib, ular soliqlar yig'ish, mahalliy boshqaruvni yuritish va xon chaqiruvi bilan qo'shin chiqarish majburiyatiga ega edilar. Ammo 17-18-asrlarga kelib, bu yer mulk tobora merosiylashib, ayrim beklar iqtisodiy jihatdan mustaqil, siyosiy jihatdan yarim mustaqil kuchlarga aylana boshladi. Bu tizim ma'lum ma'noda G'arbiy Yevropa feodal tuzumiga o'xshash shaklga kirib bordi. Shu tariqa tarix yana takrorlangandek bo'ldi. So'nggi antik davrda yuzaga kelgan mahalliy hokimliklarning kuchayishi va vaqt o'tishi bilan markaziy hokimiyatga bo'ysunmaslikka intilishi turk davlatlarining ichki zaiflashuviga olib kelgan edi. Bunday sharoitda davlatni qulatish uchun tashqi tomondan kuchli zarba yetarli bo'lib qolardi. Holatni tushuntirishda Anushervon bildirgan mashhur fikr ham muhimdir. Hokimiyat qo'shin bilan saqlanadi. Qo'shin moliya bilan, moliya soliqlari bilan, soliqlar esa yerning obodligi bilan, yerning obodligi adolatga, adolat esa mansabdorlarning to'g'ri ishlashiga bog'liq. Ularning barchasi esa hukmdorning raiyat ahvolini nazorat qilishi va ularni boshqara olish qobiliyatiga bog'liq. Butun o'rta asrlar davomida uch qit'ada davlatlar qurgan turk xalqlarini arab adibi Al-Jahiz o'zining Manoqib al-Atrok asarida turklar harbiy ishda ustadirlar deb ta'riflaydi. Haqiqatan ham ko'chmanchi turmush tarzi tufayli turklar o'rta asrlarda dunyoning eng chaqqon va taktik suvoriy qo'shinlarini yaratgan edilar. Biroq turk davlatlari ko'pincha to'liq markazlashgan tuzilma emas, balki qabila ittifoqlariga asoslangan federativ davlatlar shaklida mavjud bo'lgan. Erkaklar doimiy askar bo'lib xizmat qilmas, balki urug' beklari chaqiruvi bilan yig'ilib harbiy yurishlarda qatnashar edilar. G'alabadan so'ng o'lja taqsimlanib har bir urug' o'z hududiga qaytardi. Aynan bu tufayli bu davlatning iqtisodiy asosi ko'pincha tobe xalqlardan olinadigan soliqlar hamda savdo yo'llaridan olinadigan bojga tayanardi. Agar bu daromadlar kamayib ketsa, qo'shinni saqlash qiyinlashar va markaziy hokimiyat ham zaiflashib borardi. Endi esa diqqat qiling. O'zbeklar Muhammad Shayboniy xon boshchiligida Movarounnahr, Toshkent, Farg'ona, Xorazm, Balx, Badaxshon va Xurosongacha bo'lgan keng hududlarni egallagan edilar. Biroq Safaviylar davlati bilan bo'lgan janglarda mag'lub bo'lib, Xurosonni boy beradilar. Shu bilan birga qozoqlar kuchayib, sharqiy dasht Qipchoqni egallab olgach, o'zbeklar Turon mintaqasida ikki turkiy davlat o'rtasida siqilib qoladi. 16-asr davomida Shayboniylar bir necha bor Xurosonni qaytarib olishga muvaffaq bo'lsalar ham, Safaviylar davlatini tez orada qaytarib olardi. Chunki har ikki tomon qo'shinlarining asosini an'anaviy otliq askarlar tashkil qilgan edi. Bu urushlar uzoq davom etardi. Ammo Shoh Abbos birinchi davrda Safaviylar davlati boshqaruvi armiyada tub islohotlar o'tkazib kuchaygach, Xurosonni butunlay o'z nazoratiga oladi va 17-asr boshlariga kelib Shayboniylar sulolasi barham topadi. Taxtga ularning qarindoshi bo'lgan Ashtarxoniylar sulolasi keladi. Biroq Ashtarxoniylar sulolasi Shayboniylar darajasida kuchli markazlashgan boshqaruvni saqlab qola olmadilar. Bu davrda turk dunyosining boshqa hududlarida harbiy san'at keskin o'zgarayotgan edi. Usmonli imperiyasi 15-asrdan boshlab markazlashgan davlat tuzumi va doimiy yanichar qo'shinini shakllantirdi. Yevropadagi qal'alar bilan to'la jang maydonlari tufayli ularning armiyasida zambarak, miltiqlar,
keng qo'llanila boshladi. 16-asr boshlarida Chaldiran, Marjadabaq va Ridaniya janglarida Usmoniylar an'anaviy yengil suvoriylarga tayangan ikki yirik turkiy davlatni mag'lub etdilar. Ulardan biri bo'lgan Mamluk sultonligini ham shu tariqa batamom tugatadi. Bu janglar harbiy tarixda burilish yasab, qo'riqli qurollarga tayangan piyoda qo'shinlarning ustunligini ko'rsatib berdi. Shundan keyin Safaviylar davlati Usmoniylar bilan raqobati sabab qo'shinini qayta tashkil qildi. Boburiylar imperiyasi esa Hindistondagi janglarda ustunlikka erishish uchun artilleriya va miltiqli askarlarga tayana boshladi. Biroq O'zbek xonliklari bu harbiy o'zgarishlarni uzoq vaqt amalda ko'ra olmadilar. Sababi geografik sharoit hamda moliyaviy imkoniyatlarning cheklangani tufayli qo'riqli qurollarni keng joriy qilish qiyin bo'ldi. Uning yana bir sababi 16-asrda yuz bergan buyuk iqtisodiy o'zgarishlar edi. Yevropaliklarning geografik kashfiyotlari natijasida dengiz savdo yo'llari ochilib, Buyuk Ipak yo'lining ahamiyati keskin kamaydi. Natijada Turon mintaqasi o'zining tranzit savdo markazi sifatida rolini yo'qotdi. Bu esa savdo hajmining pasayishiga, asrlar davomida mavjud bo'lgan madaniy almashinuvning susayishiga olib keldi. Shu tariqa o'zbek urug'lari o'rta asrlardagi ikki muhim moliyaviy tayanchdan, ya'ni savdo bojlaridan va tobe hududlardan olinadigan daromadlardan mahrum bo'la boshladi. Ashtarxoniylar sulolasi zaiflashgani sari Turon hududida 3 mustaqil xonliklar shakllandi. Buxoroda Mang'itlar, Xivada Qo'ng'irotlar va Qo'qonda Minglar sulolasi hokimiyatni qo'lga oldi. Ular markaziy hokimiyatni mustahkamlashga urinsalar ham mahalliy bekliklar ustidan to'liq nazorat o'rnata olmadilar. Shu sababli xonliklar ko'pincha bir-biri bilan yoki ichki raqiblar bilan kurashishga majbur bo'ldi. 19-asrga kelib hukmdorlar muntazam qo'shin tuzishga urindilar. Ammo iqtisodiy imkoniyatlarning cheklanganligi va aholi sonining kamligi sababli kuchli doimiy armiya yaratishning imkoni bo'lmadi. Bu paytda esa Rossiya imperiyasi allaqachon shimoldan kengayishni boshlagan edi. 19-asrning birinchi yarmida ular Qozoq juzligini tugatib, Orol dengizi atrofida harbiy qal'alar qurishni boshlashdi. Natijada 3 bo'lakka bo'lingan, taxminan 508 million aholiga ega bo'lgan 1,5 million kvadrat kilometrli g'arbiy Turkiston hududi 69 million aholiga ega 22 million kvadrat kilometrli ulkan Rossiya imperiyasining keyingi mustamlaka nishoniga aylandi. Rossiya hukumati 18-asrdan boshlab mintaqaning geografiyasi, iqtisodiyoti va siyosiy holati haqida batafsil ma'lumot to'plab kelgan edi. Nihoyat 1864-yilda ular Turkistonni bosib olish yurishini boshladi va bu istilo qariyb 20 yil davom etdi.